Bugün hayotimizni zamonaviy axborot texnologiyalarsiz tasavvur eta olmaymiz. Yoshlarga IT asoslarini keng targ'ib qilish, ularning ushbu yo'nalishni mukammal o'zlashtirishi uchun shart-sharoit yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining 2022-2023 yillarda axborot texnologiyalari sohasini yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori sohani yanada rivojlantirish, zamonaviy ilmga ega yuqori malakali kadrlar tayyorlash, axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida startup loyihalarini qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Qaror ijrosini ta'minlash borasida Qashqadaryo viloyatida ham bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Viloyatda 15 ta tuman va shaharda raqamli texnologiyalar o'quv markazlari faoliyati yo'lga qo'yilib, chekka hududlarda yashovchi yoshlarning ham IT sohasida bilim olishlari uchun imkoniyat yaratildi. Shuningdek, viloyatdagi 6 ta oliy ta'lim muassasasida inkubatsiya markazlari tashkil etildi. Ayni paytda ularda talaba yoshlar, olimlar tomonidan ilmiy tadqiqot va innovatsion ishlanmalar, startup loyihalar amalga oshirilyapti. Buning uchun markazlar zamonaviy kompyuter texnologiyalari, robototexnika jihozlari, proyektor, elektron doska va boshqa eng so'nggi rusumdagi texnika vositalari bilan to'liq jihozlantirilgan. Viloyatda axborot texnologiyalari sohasida biznes yuritish bo'yicha innovatsion ko'nikmalarni shakllantirish, startup loyihalarni ro'yobga chiqarish bo'yicha sezilarli natijalarga erishildi. O'tgan yili 26 ta istiqbolli startup loyiha ishlab chiqilib, ularning 7 tasiga 913.5 million so'm mablag' ajratildi. Ushbu loyihalar ta'lim, tibbiyot, qishloq xo'jaligi, turizm sohasini avtomatlashtirish jarayonlarida tajriba sifatida qo'llanilmoqda. Shuningdek, xorijga xizmatlarni outsourcing qilish orqali 250 ming dollar eksport qilindi. Bundan tashqari 1 million dasturchi loyihasida 203 mingdan ortiq o'quvchining ishtiroki ta'minlandi. Ularning 112 mingdan oshig'i kurslarni muvaffaqiyatli tugatib, sertifikatni qo'lga kiritishdi. IT Park Qashqadaryo viloyat filiali 2022 yil davomida bir qancha yutuqlarga erishdik, jumladan infrastruktura, IT ta'lim, startup loyihalarni qo'llab-quvvatlash, shuningdek IT Park rezidentlari, ular sonini ko'paytirish, ya'ni IT faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarning sonini ko'paytirish va shuningdek ularni keyingi faoliyatini eksportga qaratish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Mana IT Park filialimizda ham yoshlar uchun kelib o'z startup loyihalarini ustida ishlash uchun alohida joy qilib berganmiz. Shuningdek, IT tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun va IT xizmatlarini outsourcing qilish orqali eksportga yo'naltirish uchun ham rezidentlarimiz uchun ham joy ajratib berganmiz. Qarshi shahrida IT Park filiali uchun alohida zamonaviy binoning qurib foydalanishga topshirilgani imkoniyatlarni yanada kengaytirdi. Bu yerda qishloq xo'jaligi, sanoat, elektrotexnika sohalari bo'yicha samarali ilmiy ishlar o'rganiladi. Startup loyihalar qabul qilinadi. Dasturiy ishlanmalar amalga oshiriladi. Seminarlar, video darslar tashkil etiladi. Buning uchun markaz zamonaviy kompyuter texnologiyalari, robototexnika jihozlari, proyektor va boshqa eng so'nggi rusumdagi texnika vositalari bilan to'liq ta'minlangan. Ushbu markazda ilg'or biznes g'oyalar va innovatsion ishlanmalar mukammallashtiriladi. Bu yildan boshlab ko'proq o'sha startaplarni moliyalashtirish va bozorda realizatsiya qilish uchun harakat qilmoqdamiz. 2023 yil uchun 500 million so'm mablag' ajratildi. Hozir yigitlarimiz taklif qilganmiz, ular shu yerda kelib o'zlarining loyihalari ustida ishlashadi. O'sha ularga maxsus mentorlar biriktirganmiz. Hozirgi kunda bilamizki, tadbirkorlar soni yildan yilga oshib bormoqda. Va bu tadbirkorlar soni yildan yil oshib borar ekan, ularda raqobat kuchayib boradi. Bunda esa kichik biznes vakillarida mijozlar bazasini shakllantirish ularda muammo. Bu narsa biznesni raqamlashtirishga olib keladi. Biz shunday yechim beramizki, ular o'z bizneslarini raqamlashtira oladilar. Bizning tizim orqali o'z biznesini monitoring qila olishadi. Bu kashbek tizimimiz kichik biznes vakillari uchun ko'proq mos keladi. Mijozlarni oqimini aniqlashlik va o'z biznesini monitoring qilish orqali yanada rivojlantiradi. Bu yerda axborot texnologiyalariga qiziquvchilar uchun 10 dan ortiq kurslar tashkil etilgan bo'lib, kompyuter savodxonligidan tortib murakkab dasturlash yo'nalishlari o'rgatiladi. Har xil startup tanlovlar o'tkazilib, eng yaxshi deb topilgan startup loyihalarni moliyalashtirish va hayotga tatbiq etishga
tanlashga ko'maklashiladi. IT Parkda IT Women o'z loyihasi yo'lga qo'yilib, ayollar va yoshlar daftarga kiritilgan 378 nafar xotin-qiz IT savodxonligi bo'yicha bepul o'qitildi. UNICEF tashkiloti bilan hamkorlikda 58 nafar IT ga qiziquvchi qizlar ta'lim olib, sertifikatlar berildi. Ularning 10 nafari imkoniyati cheklangan qizlarni tashkil etadi. 15 nafar faol qizlarga esa IT markazlarida axborot texnologiyalarini mukammal o'rganishlari va professional dasturlash kurslarini davom ettirishlari uchun 30 million so'mlik voucherlar taqdim etildi. O'tgan yili IT Parkning rezidentlar soni bor yo'g'i 3 tani tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning soni 24 taga yetdi. IT Park filialida chet elga IT va logistika xizmatlarini masofadan turib ko'rsatuvchi masofaviy xizmatlar markazi tashkil etilib, hamkorlik yo'lga qo'yildi. IT Park faoliyatini muhim yo'nalishlardan biri bu albatta IT korxonalarini sonini ko'paytirish, IT xizmatlarini outsourcing qilish orqali masofadan o'sha ekspert xizmatlarni ko'rsatish. Bu xonamiz o'sha outsourcing xonamiz, ya'ni rezidentimiz bo'lgan Map Innovation kompaniyasi joylashtirganmiz. Ingliz tili matematikani biladigan yoshlar o'qitilib, keyinchalik ishga olinadi. Va ular mana shu xonadan turib o'sha chet elga eksport xizmatlarini ko'rsatishadi. 2022-yilning o'rtalarida korxonamizning franshizasini ochdik va hozirgacha 25 ta talaba yoshlar BI development yo'nalishi bo'yicha, business intelligence yo'nalishi bo'yicha o'qib, ta'lim olib, o'rganilgan bilimlarini real ish jarayonida Amerika bilan qo'shma loyihalar asosida mustahkamlab bormoqdalar. 25 ta talaba yoshlardan 9 tasi 6 oylik kursimizni tugatib, hozir bonus tizimi asosida rag'batlantirib borilmoqda. Hozirgi kunda 16 nafar ingliz va IT ni mukammal biladigan yoshlar logistika sohasi bo'yicha bepul o'qitilib, shu jarayonlarda ular daromad topish imkoniyatiga ham ega bo'lishmoqda. O'qish muddati tugagandan so'ng ular suhbat asosida masofaviy xizmatlar markazlariga va shuningdek Maab Innovation kompaniyasiga ishga qabul qilinadilar. O'tgan yil yozdan beri Map Innovation kurslariga qatnashganman. Shu bugungi kungacha men SQL, SSIS moslamalari bilan foydalanishni o'rgandim. Hozirgi kunda amerikaliklar bilan hamkorlik qilib, ularni bank data analitika yoki shunga o'xshash narsalarga yordam berib turaman. Hozirda oylik 500 dollar. Ular bilan yana hamkorlik kuchaytirmoqchimiz. IT Park filialida startup loyihalarni qo'llab-quvvatlash, IT ta'lim, IT korxonalarini rezidentlikka jalb qilish, IT xizmatlarini outsourcing qilish orqali eksportga yo'naltirish singari yo'nalishlar bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. E'tiborli jihati bu yerda sohani puxta egallagan mutaxassislar faoliyat olib borishadi. Bu esa startup loyihalarini hamkorlikda takomillashtirish imkoniyatlarini yaratmoqda. Firuza Nurqobilova Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti axborot resurs markazida direktor vazifasida ishlaydi. IT sohasi bo'yicha mutaxassis. Ayni paytda viloyat hunarmand uyushmasi bilan hamkorlikda hunarmandchilik mahsulotlarini raqamlashtirish loyihasi bo'yicha ish olib bormoqda. IT Park filiali bilan hamkorlikda loyiha yanada mukammallashtirilyapti. Davlatimiz har tomonlama hunarmandlar qo'llab-quvvatlayapti. Hunarmandlarimiz ham o'sha juda ham sifatli, talab darajasi mahsulotlar ishlab chiqaryapti. Ammo hozirgi kunda bitta muammo bor. Aynan mana shu hunarmandlarimiz mahsulotini sotishi. Biz hozirgi kunda o'sha viloyat hunarmand uyushmasi bilan hamkorlikda Qashqadaryo viloyati hunarmandchilik mahsulotlarini raqamlashtirish ustida ish olib boryapmiz. Hunarmandchilik mahsulotini savdosini rivojlantirish uchun asosan biz grafik dasturlar imkoniyatidan foydalanyapmiz. Ya'ni o'sha hunarmandlar mahsulotini elektron kataloglarni shakllantirmoqdimiz. Xaridorlar o'ziga ma'qul bo'lgan variantni elektron shaklda tanlaydi. Xalqaro bozorga chiqarishimiz uchun biz aynan o'sha veb-saytlardan, ya'ni platformalarga murojaat qilamiz. Mahsulotni biz sifatli tarzda fotosuratini platformaga yuklaymiz. Mahsulot haqida to'liq ma'lumotlar kiritamiz. Undan tashqari, yetkazib berish xizmati qolaversa, to'lov tizimini ham yo'lga qo'yganmiz. Bu nimani beradi? Hunarmandchilik mahsulotlari xaridorgir bo'lsagina, albatta ertagi kunga ishonch paydo bo'ladi. Bu loyiha ustida men ilmiy ish ham olib bordim. Yaqinda o'sha milliy iqtisodiyotda hunarmandchilik mahsulotlarini raqamlashtirish mavzusida doktorlik ishimni himoya qildim. Muvaffaqiyatli ilmiy ishimni yanada davom ettirmoqchiman. Bu sohani nafaqat Qashqadaryo viloyatida, balki butun o'sha respublika miqyosida hunarmandlarimiz mahsulotini raqamlashtirish orqali rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shmoqchimiz. Sunnatilla Valiyev,
Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutining 3-kurs talabasi. 2 yildan buyon IT sohasi bilan shug'ullanib keladi. Ayni paytda mobil lova studiyasida ish olib boryapti. IT sohasi bo'yicha hozir prezidentimiz tomonidan yaratilayotgan keng ko'lamdagi imkoniyatlar, kerakli shart-sharoitlar yaratib berilayotganligi sababli mana shu sohaga qiziqishim juda ham ortdi. Hozirda institutimizda ham IT Park faoliyati yo'lga qo'yilgan, kerakli mutaxassislarning yetarli darajada ekanligi va o'zimning soham bo'yicha kerakli ma'lumotlarni, kerakli bilimlarni aynan shu yerda o'zlashtira olyapman. O'shaning uchun IT Park'ga har doim kelaman. Hozir men Remobile ilovasi ustida ishlayapman. Remobile ilovasi yashil energiyani keng targ'ib qilish va aholi xonadonlarida muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish bo'yicha ko'nikma hosil qilish ilovasi hisoblanadi. Hozirda uni platformaga joylash ustida ishlayapman. Mana shu yerdagi mutaxassislardan olayotgan bilim ko'nikmalari asosida mobil ilovani rivojlantiryapman. IT Park filialining dizayn xonasida o'quvchilar va IT sohasi qiziquvchilar grafika yo'nalishi bo'yicha tahsil olishadi. Malika Pulat va Qarshi shahridagi 16 maktabning 10 sinfida o'qiydi. 3 oydan buyon IT Parkga qatnaydi. IT sohasida tashkil etilgan Skills for Girls loyihasida ishtirok etdim va bu loyihada ishtirok etib 2 million so'mni qo'lga kiritdim. Mana shu 2 million evaziga men ya'ni 3D sohasini davom ettirmoqchiman, ya'ni grafikani, 3D sohasini o'rganib esa kelajakda yana IT sohasidan borib PDB universitetiga kirmoqchiman. Ezoza Xurramova ham IT sohasida bir qator muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritgan, grant sohibasi bo'lgan. Endilikda bilimlarini yana ham oshirib, chet el tajribalarini o'rgangan holda tengdoshlariga kompyuter savodxonligini o'rgatish niyatida. Qizlar kelajagi uchun ta'lim grant sohibasi bo'ldim. U loyihadan 3D Max dasturida ishlashni o'rgandim. Modellarimni har xil saytlarga joylashtirib boryapman. Kelajakdagi maqsadlarim o'zimni bilimlarimni boshqalarga ulashish. IT markazlarda shu kungacha 13225 nafar tinglovchi kompyuter savodxonligi, dasturlash asoslari, robototexnika, VIP va mobil ilovalar yaratish, axborot texnologiyalari sohasida innovatsion tadbirkorlik asoslari yo'nalishlari bo'yicha o'quv kurslarini tugatishdi. Bundan tashqari 2912 nafar davlat xizmatchisi ham o'qib, malaka oshirishdi. Bir qator yoshlar IT Parkning xalqaro rezidentlari hisoblangan EPAM, Exadel kabi nufuzli tashkilotlarda va boshqa ta'lim muassasalarida faoliyat olib borayotgan bo'lsa, viloyatning o'zida frilanserlik faoliyati bilan shug'ullanib, daromad topayotganlar ham ko'pchilik. Endilikda ushbu binoda mahalliy byudjet hisobidan loyiha qiymati 1.5 milliard so'm bo'lgan zamonaviy masofaviy xizmatlar eksport markazi barpo qilinmoqda. Shuningdek, Kitob tumanida ham loyiha qiymati 48.3 milliard so'mlik iqtidor IT akademiyasi tashkil etilyapti. 800 o'rinli ushbu dargohda eng zamonaviy anjumanlar zali, sport maydoni, oshxona va yotoqxona bunyod etilmoqda. Bu esa IT sohasidagi imkoniyatlarni yanada kengaytiradi.